Alaykum. Minaki, xudo xohlasa, bugun ikkinchi reys Qonliko'lga, shu Өмірбай братанники bu. Кеңесайы, сен ондай қылып комментарияны не қыла берме. Сен айтып отырсың ғой, сен кеше класстың қызы дедің, ені бір зат дедің, сен менен алып сатып жүрген жоқсың ба? Шу манзилimiz Taxiatash aptekasi. Кеңесбай dayı, келе бер. Assalomu alaykum. Minaki, xudo xohlasa, Qonliko'l Sultan браттың үйіне кетіп бара жатыр. Қанлыкөл молодец. Актив Қанлыкөл. Шу аямай подписканы басамыз, лайкты басамыз. Шу manzilimiz Taxiatash aptekasi. Xabarlasha berasizlar, telefon nomerlarimizni qoldirib qo'yibmiz. Qonliko'l, zing zing. Assalomu alaykum. Minaki, xudo xohlasa, Qonliko'l Sultan браттың үйіне кетіп бара жатыр. Қанлыкөл молодец. Актив Қанлыкөл. Шу аямай подписканы басамыз, лайкты басамыз. Шу manzilimiz Taxiatash aptekasi. Xabarlasha berasizlar, telefon nomerlarimizni qoldirib qo'yibmiz. Qonliko'l, zing zing. Alaykum. Minaki, xudo xohlasa, bugun ikkinchi reys Qonliko'lga, shu Өмірбай братанники bu. Кеңесайы, сен ондай қылып комментарияны не қыла берме. Сен айтып отырсың ғой, сен кеше класстың қызы дедің, ені бір зат дедің, сен менен алып сатып жүрген жоқсың ба? Шу manzilimiz Taxiatash aptekasi. Кеңесбай dayı, келе бер. Assalomu alaykum. Minaki, xudo xohlasa, keyingi klientimizga jiberib o'tiramiz. 60 kvadrat дождиктан. Shu manzilimiz Taxiatash aptekasi. Xabarlasha berasizlar. Ya, assalomu alaykum. Bugun mana 28 число. Xudo xohlasa, mana keyingi klientlarimizga jiberib o'tiramiz. Ikki mashinada yuklab. Shu 55lik variantdan. Shu manzilimiz Taxiatash aptekasi. Xabarlasha berasizlar, nomerlarimizni qoldirib qo'yibmiz. Assalomu alaykum. Minaki, xudo xohlasa, keyingi klientlarimizga jiberib o'tiramiz. Qonliko'l Rustambayning uyine. Shu qadimgi 55 ming variantlardan. Shu manzilimiz Taxiatash aptekasi. Xabarlasha berasizlar. Assalomu alaykum. Minaki, xudo xohlasa, keyingi klientimizga Mang'itga ketib boradir. Qadimgi tekst Rusekidan shu 55 ming so'mlikdan Mang'itga endigi. Endi подряд Mang'it. Shu manzilimiz Taxiatash aptekasi. Xabarlasha berasizlar. Assalomu alaykum. Minaki, xudo xohlasa, bugun ikkinchi reys Qonliko'lga, shu Өмірбай братанники bu. Кеңесайы, сен ондай қылып комментарияны не қыла берме. Сен айтып отырсың ғой, сен кеше класстың қызы дедің, ені бір зат дедің, сен менен алып сатып жүрген жоқсың ба? Шу manzilimiz Taxiatash aptekasi. Кеңесбай dayı, келе бер. Assalomu alaykum. Minaki, xudo xohlasa, Qonliko'l Sultan браттың үйіне кетіп бара жатыр. Қанлыкөл молодец. Актив Қанлыкөл. Шу аямай подписканы басамыз, лайкты басамыз. Shu manzilimiz Taxiatash aptekasi. Xabarlasha berasizlar, telefon nomerlarimizni qoldirib qo'yibmiz. Qonliko'l, zing zing.